Dasturlarimizning biri ota-ona va farzand munosabatlariga bag'ishlandi. Ota-ona haqida so'z borganda biz ko'pincha avval onangga yaxshilik qil degan so'zlarni ko'p eshitamiz. Nima uchun islom dinida avval onaga yaxshilik qilishga buyuriladi? Bu ma'noni kelib chiqishiga, ya'ni avval onaga, keyin otaga yaxshilik qilish ma'nosi. Yana ham boshqacharoq qilib aytganda, ota-onaga yaxshilik qilish jarayonida onani oldinga o'tkazish ma'nosi joriy bo'lishiga payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning mashhur hadislari sabab bo'lgan. Shunda bir odam kelib payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga murojaat qilib, "Man abarru" deydi. Ya'ni kimga yaxshilik qilay deb so'raydi. Shunda Rasul akram alayhissalotu vassalom, "Ummak, onangga yaxshilik qil" dedilar. Haligi so'rovchi ikkinchi marta so'raganda ham payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom onangga dedilar. Uchinchi marta so'raganda ham onangga dedilar va to'rtinchisida otangga dedilar. Mana shu savol. Nima uchun payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom 3 marta onangga deb turib, keyin 4-tinchisida otangga dedilar? Onani avvalga surib, otani keyinga surdilar. Bu ma'noni tushuntirish uchun ulamolarimiz aytadilarki, farzandning dunyoga kelishida uning murg'aqligidan tarbiyalab, boqib, katta qilishida otadan ko'ra onaning xizmatlari va mashaqqatlari ko'p bo'ladi. Homila paydo bo'lishiga ota-ona sabab bo'lsa ham, ota ko'proq huzur halovat yuzasidan bu ishga aralashadi. Lekin ona 9 oy davomida bolani qornida ko'tarib yurishi, homilaning sababidan zaif hol bo'lishi, ko'ngli aynib, boshi aylanishi, turli kasalliklarga og'riz bo'lishi, shu homilani o'zida ko'tarib yurishi bilan birga o'zini jismidan uni oziqlantirishi, avaylashi va boshqa juda katta va ulkan bir mashaqqatlarni onalar boshidan kechiradilar. Undan so'ng farzandning tug'ilish jarayoni ham onalar uchun katta imtihon. O'limni bo'yniga olib turib, o'limga tan berib turib, bola tug'ishga rozi bo'lganligini ana shu paytda ko'riladi. Ana bola tug'ilgandan keyin ham ota nafaqa topib berish bilan kifoyalanadi. Lekin bolani yuvib, tarash, emizish, oziq-ovqat berish, kiyintirish, yig'ilariga chidab uni yupatish, kechalari bilan uxlamasdan qarab chiqish kabi juda ko'p va mashaqqatli ishlarni onalar bajaradilar. Ana shu e'tibordan onalarni ulug'lab, otalardan ustun qo'yib, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom 3 marta onangga yaxshilik qil deganlaridan keyin 4-tinchisida otangga yaxshilik qil deganlari mana shu ma'nodan tushunib olinadi. Mana shu falsafa orqasidan bu narsaga munosabatda bo'linadi.